Hunarli bo'lish bu hayotda insonning eng katta muvaffaqiyatlaridan biri hisoblanadi. Chunki u bilan tirikchilik qiladi, oilasining kam ko'zini butlaydi. Bugun yoshlarning kasb hunariga yo'naltirilishdan ko'zlangan maqsad ham aslida shu. Konchilik kollejda 2009-yil shu yerda 3 yil o'qib, keyin avtovazaga elektrgaz payvandchi ishga kirdim. Ustozlarim yaxshi o'rgatdi. Mashinalarning ehtiyot qismlarini payvand qilamiz. Avtobuslarning masalan chirgan yerlari bo'ladi. Shularni olib tashlab qaytdan boshqa tunuka qo'yib vart qilish, keyin singan ehtiyot qismlarini singan yerlarini vart qilamiz. Elektrgaz payvandchi sohasi bo'yicha o'qib, 3 yil davomida o'qib, o'rganib Shimoliy kom boshqarmasiga qarashli 3-chi gidrometallurgik zavodda elektrgaz payvandchi bo'lib ishga kirdim. Mustaqil bemalol o'zim ishlayman. Men bu ishdan bo'sh paytlarim o'zimizda shaharda alohida ustaxonada shu svarka payvandlash ishlarini olib boraman. Ota-bobolarimiz ta'bir bilan aytganda, bir yigitga 40 hunar oz. Ana shunday hunar sohiblari bo'lgan Shimoliy kom boshqarmasida elektropayvandchi sifatida faoliyat yuritayotgan ishchilar o'rtasida eng yaxshi elektropayvandchi tanlovi o'tkazildi. Yigitlar tanlov hay'ati tomonidan berilgan o'z sohasiga oid savollarga javob berish shartidan so'ng amaliy mashg'ulotlarga o'tishdi. Oddiy temir aynan ishtirokchilar qo'lida tog' kon sanoati korxonalari va texnikalarga kerakli detallarga aylandi. Nazariy va amaliy shartlardan bekam ko'z bajargan ta'mirlash mexanikasi shexi elektropayvandchisi O'rinbosar Nurmaxanov birinchi o'ringa munosib topilib, Shimoliy kom boshqarmasi yetakchisining maxsus sovriniga ega bo'ldi.